Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Proktolog o'z kanalining doimiy obunachilari. Bugun proktologiyada ko'p uchrab turgan kasalliklardan biri paraprakt haqida ma'lumot bermoqchiman. Albatta, biz oldingi videolarimizda paraprakt haqida juda ko'p gapirganmiz. Juda ko'p videolar qilganmiz. Bu kasallik nima, bu kasallikning kelib chiqish sabablari nima, kasallikning qanaqa belgilari bor va bu kasallikdan qanaqa qutulish mumkin, ya'ni qanaqa davolanish mumkin haqida yetarlicha ma'lumot berganmiz. Bugun shu kasallik atrofida boshqa bir ma'lumotni sizlar bilan ulashmoqchiman. Ya'ni bu qanaqa? O'zi parapraktit kasalligi bu pararektalniy zonada yiringning to'planib qolishi. Yana ham sodda tilda gapiradigan bo'lsak, orqa analniy soha, ya'ni orqa ichak chiqaruv teshik atrofida yiring to'planishi parapraktit deyiladi. Kasallik to'satdan paydo bo'ladi. Bemor bir kun yoki bir soat oldin ham yaxshi yurgan bo'lishi mumkin. Kasallik boshlanishidan oldin ko'pincha bemorlarda orqa sohada qichishish, yengil og'riq, qanaqadir diskomfort holat namoyon bo'ladi. Bemorlar ko'pincha shu narsani shikoyat qiladi. Va kasallik ko'pincha bemorning ichi ketganligidan, ya'ni ko'p miqdorda hojatga chiqishi yoki ichning haddan ziyod qotib qolganligidan yoki sovuq suvda masalan tahorat qilish mumkin, mustahab qilish mumkin, sovuq suv bilan ko'p kontakt bo'lganligi hisobida vujudga kelib qolishi mumkin. Kasallikning eng birinchi belgilaridan biri orqa analniy sohada, demak, og'riq. Bemor og'riq his qiladi. Bir kun, ikki kun o'tish natijasida o'sha og'riq zonada shish paydo bo'ladi. Shishni qo'l bilan ushlab ko'rganda, demak, qizib turgan, ushlab turganda og'riqli holat vujudga kelish bo'ladi. Kasallikni vujudga keltiruvchi sabablari tepada sanab o'tib ketgan kasalliklardan tashqari inson organizmida infeksiyaga moyillik, ya'ni immun sistemaning nisbatan pastligi ham alohida ahamiyatga ega hisoblanadi. Juda ko'p oxirgi paytlarda shunaqa случайлар, ya'ni shunaqa holatlar kuzatilyaptiki, bemorlarda parapraktit holati vujudga kelganda bemor bizga murojaat qilib keladi. Albatta biz kasallikni davolash usulini faqat xirurgik usulda deb aytganmiz, ya'ni faqat jarrohlik usulda o'sha to'planib qolgan yiringni tashqariga chiqarib yuborish kerak. Ne только chiqarib yuborish, u narsani drenajlash, nekrektomiya deydi, o'sha ichkarida o'lib qolgan to'qimalarni tozalash bilan birga amalga oshiriladi. Lekin biz jarrohlik amaliyotini o'tkazishdan oldin bemorda anamnez yig'amiz. Ya'ni anamnezki, bemor bu kasallik qachon boshlandi, qachon sezishni boshlandi, oldin ham bu holat kuzatilganmi, yo'qmi? Va nima bilan bog'layapti kasallik, masalan, ichi ketib qoldi, ichi qotib qoldi, sovuq suv bo'lib qoldi, nima bo'lib qoldi? Shu kabi ma'lumotlar yig'ilishni boshlanadi. Va ma'lumotlar yig'ilgandan keyin bemorga bir qator tekshiruvlar o'tkazib ko'rishimiz kerak. Bularki eng sodda ko'rinishda umumiy qon tahlili, optional kiro, umumiy siydik tahlili, qondagi glyukoza miqdori, bilirubinlar holati, ALT, bilirubin, jigar fermentlarning holati va shu kabi bir nechta qon tahlillarini qilib ko'ramiz. Men e'tiborlaringizni qaratmoqchi bo'lgan narsa, bemorlarda mana shu tekshiruvlar natijasida ko'pincha umumiy qon tahlilida leykositlarning sonini haddan ziyod oshib ketganligi. Masalan, 10 ming, 11 ming, 15 minggacha leykositlar ko'tarilib ketadi. Leykositlar bu organizmda himoya qon hujayralari. Ya'ni bir organizm sodda tushuntirsak, organizmga infeksiya kirdi yoki mikrob yoki bakteriya yoki shunga o'xshaydigan organizmga yot bo'lgan narsa organizmga tushganda, organizmni birinchi kurashuvchi himoya qon hujayralari leykositlar hisoblanadi. Leykositlar miqdorining qanchalik ko'tarilishiga qarab organizmdagi ketayotgan prosesni baholash mumkin. Va undan tashqari bemorlarda umumiy qon tahlilida gemoglobinning miqdori, eritrositlar miqdori ham ko'riladi. Ko'pincha e'tibor berib qolamizki, o'sha vaziyatlarda leykositlar miqdori haddan ziyod ko'tarilib ketgan va gemoglobin tushib ketgan. Hammamiz biladigan o'sha qonning kamligi, ko'pligi deymiz-ku, o'sha narsa gemoglobindir. Tibbiyot tilida gemoglobin deyiladi. Aynan o'sha gemoglobin miqdori ba'zan kritik darajada tushib ketadi. Ya'ni bemor erkak kishi bo'lsa, masalan, 60-70 gacha, ayol kishida ham masalan 60-70-80 gacha gemoglobin turgan bo'ladi. Bu norma emas. O'zi parapraktit klinikasida gemoglobin tushishi kerak emas. Gemoglobin tushishi bu demak anemiya, kamqonlik darajasini ko'rsatib beradi-da. Parapraktit qon tahlilida nima bo'lishi kerak? Faqat leykositlar ko'tarilgan bo'lishi kerak. Yana bir ko'rsatkich bor, qondagi o'sha soyi deydi, eritrositlarning cho'kish tezligi, u ham organizmdagi yog'lanishni ko'rsatadigan bir belgilardan biri. Mana shu leykositlar bilan soyining ko'tarilishi o'zi parapraktit borligini o'sha qon tahlilidagi belgisi hisoblanadi. Lekin boya aytganimdek, ba'zilarda gemoglobin haddan ziyod tushib ketgan bo'ladi. Shunda bizda shubha paydo bo'ladi. Ya'ni bemorda qon bilan bog'liq nimadir kasallik bormikan degan savol. Albatta, mana bu sog'lom yurgan odam to'satdan deylik parapraktit bo'lib qoldi va qaradiki leykositlar va soyi ko'tarilgan, lekin gemoglobin tushib ketgan bo'lsa, bunday bemorlarga biz operatsiya qilishga shoshilmaymiz. Bunaqa vaziyatda biz kritik darajada agar gemoglobin tushgan bo'lsa, bemorni gematolog tekshiruvga jo'natamiz. Gematolog, bu bilmaganlar uchun,
qon bilan shug'ullanadigan, ya'ni qonning tarkibiy qismlari, qonga bog'liq bo'lgan kasalliklar bilan shug'ullanadigan mutaxassisga gematolog deyiladi. Biz gematologga jo'natamiz, gematolog uni boshqatdan tekshirib ko'radi. Zarur hollarda tush suyagidan, demak, qon iligidan tekshiruv olib, o'sha tekshiruvning natijasiga qarab bizga xulosa beradi. Eng yomoni shundaki, bunaqa bemorlarning juda ko'pchiligida leykoz kasalligi vujudga keladi. Leykemiya yoki leykoz. Leykoz, yana ham sodda tilda aytganda, oq qon. Ko'pchiligimiz eshitganmiz, oq qon degan kasallik bor. O'sha qondagi leykositlar miqdorini ko'tarib ketishi hisobi bilan bemorda bu kasallik namoyon bo'lgan bo'ladi. Ya'ni bemor parapraktik bo'lmaguncha, ya'ni o'sha joyda yiring to'planib, bemor to vrachga murojaat qilmaguncha o'zida oq qon kasalligi rivojlanganligini bilmay yurgan bo'ladi ko'pchilik bemorlarimiz. Albatta bu juda yomon kasallik. Oq qon kasalligi haqida endi ko'pchiligimiz bunda ko'chadan yoki bir qayerlardan eshitganmizki, yaxshi kasallik emas. Endi mutaxassis sifatida aytishim mumkin, leykozda yoki leykemiyada qondagi leykositlar miqdorining haddan ziyod ko'payib ketishi, ya'ni ko'payib ketishi qanaqa? Sifatli ko'payish emas. Bunda o'sha qon ishlab chiqaruvchi organlarda, masalan, tush suyagida, suyak iliklarida qon leykositlarining haddan ziyod ko'p ishlab chiqariladi va bunda sifatli leykosit emas. Ya'ni bo'lmadi, keraksiz, kerakli, yaroqsiz leykositlar haddan ziyod qonda ko'payib ketadi. Natijada organizmda leykoz yoki leykemiya degan kasallik vujudga keladi. Va shunday vaziyatlarda bemorda endi parapraktit holatida agar biz operatsiya qiladigan bo'lsak, ya'ni parapraktda bilamiz o'sha zona, ya'ni shishga hosil bo'lgan zona, yiringli zona kesiladi. Bunday vaziyatda bemorlarda qonning yuvuvchi faktorlarning buzilishi hisobiga qon to'xtamay qolish holatlari vujudga kelib qolishi mumkin. Shuning uchun bemorlarimizga avvalo birinchi leykoz bilan bog'liq muammoni hal qilib, keyin parapraktni davolash haqida tavsiya beramiz. Nima demoqchiman o'rtoqlar? Agar sizda parapraktit kasallik vujudga kelgan bo'lsa, ko'pchiligimizda shu xato borda, parapraktit bo'lib qoladi va 1-2 kun sabr qiladi, 3-4 kun, 5 kun agar yuzakroq bo'lsa, yiring tashqariga yorilib chiqib ketadi. Bemor aytadi, yaxshi bo'lib qoldim-ku, bo'ldi, hammasi joyida, yiring kelib tursa ham nima qiladi, hech narsa qilmaydi deb o'ylaydi. Aslida bu juda katta xato hisoblanadi. Eng minimal darajada siz yiring tashqari yorilib chiqqandan keyin bu ikkinchi tabiiy sivish kasalligiga aylanadi. Eng minimal, eng yaxshi holatda. Eng yomon holatda sizning organizmingizda qon bilan bog'liq qanaqadir kasallik rivojlangan bo'lish ehtimolligi bor. Bo'lib ham leykoz, leykemiya kasalligi rivojlangan bo'lishi mumkin. Yaqinda bo'lgan случай, yaqinda bo'lgan holat. Yaqin o'rtog'imiz o'zi vrach, dadasida mana shunaqa muammo paydo bo'lib qolgan. Ya'ni parapraktik kasalligi bor. Ya'ni oldindan bo'lib kelgan, sivish bo'lib, oqma bo'lib yuravergan bemor. Va og'riqlar kuchayganligi natijasida menga murojaat qildi, "Bobojon, shu dadamni olmoqchiman." Mayli, olib keling. Olib keldilar, ko'rdik bemor holatini. Keyin boya tepada sanayotgan tekshiruvlarni qilganimizda umumiy qon tahlilida leykositlarning haddan ziyod ko'tarilganligi va trombositlar va eritrotsitlar, gemoglobin miqdorining ancha tushib ketganligi sezildi analiz tekshiruvlarida. Natijada bemorni o'sha gematologga jo'natdik. Gematologlar ham chuqur tekshiruv o'tkazgandan so'ng bemorda leykoz, meylositarniy leykoz degan tashxis qo'yishdi. Ya'ni buning natijasida bemor nima bo'ldi? Bir haftada bemor olamdan ko'z yumdi. Ya'ni bizga murojaat qilib kelgan vaqtda bu уже terminalniy stadiya, ya'ni oxirgi darajasida bizga murojaat qilib kelyapti. Biz albatta parapraktik uchun hech qanday muolaja ham qila olmadik. Bunday vaziyatlarda bemorda ikkita risk yonma-yon kelib qolganda, ya'ni ikkita kasallik kelib qolganda, albatta eng og'iridan, eng murakkabidan yoki inson hayotiga xavf soladigan kasallikni davolashdan boshlanadi. Albatta leykoz bilan davolash boshlandi, lekin terminalniy stadiyaga kelganligi sababli bemorni hayotda saqlab qolish imkoniyati bo'lmadi. Bemorda o'sha kuchli anemiya, kamqonlik va natijada poliorgan yetishmovchilik natijasida bemor hayotdan ko'z yumdi. Sizda savol paydo bo'lib qolishi mumkin. Leykozning nima aloqasi bor parapraktika deyishingiz mumkin. Leykoz shunaqa kasallikki, bu o'sha organizmda immun sistemasi tushib ketganligining dalolati. Ya'ni immun sistema organizmda o'sha kurashuvchanlik qobiliyati. Natijada hamma infeksiyalarga, har qanday tashqaridagi infeksiyaga, mikroblarga organizm kuchi yetmay qoladi kurashishga. Natijada mana tug'ur-ichak ham eng o'sha ichak zonasi bilamizki juda gryazniy, mikroblarga boy zona hisoblanadi. Organizmning himoya reaksiyasi bo'lmagandan keyin, himoya kuchlari bo'lmagandan keyin bu tug'ur-ichakdagi infeksiya bevosita o'sha atrofdagi to'qimalarni yallig'lantirishga, vasbalin chaqirishga sabab bo'ladi. Natijada bemorda parapraktik paydo bo'lib qoladi. Va eng yomoni bu parapraktikni paydo bo'lganligida belgisi bu leykozning oxirgi darajalarini ifodalaydi. Bunaqa vaziyatda juda qiyin bemorni, demak, hayotini saqlab qolish. Shuning uchun azizlar, do'stlar, agar sizda parapraktit yoki shunga o'xshagan yiringli protseslar paydo bo'lib qolayotgan bo'lsa, iltimos bee'tibor bo'lmang sog'liqqa, chunki buning oqibatida sizning hayotingizga xavf solib qo'yishi mumkin.
Bunaqa vaziyatlarda zudlik bilan biz qayta aytamizki, proktologga yoki koloproktologga hech topilmaganda xirurgga murojaat qilishingiz kerak va oddiy tekshiruvda ham sizda bu yomon kasallik bormi yo'qmi aniqlashtirib berasa bo'ladi. Hammasi joyida bo'ladigan bo'lsa, ya'ni sizda hech qanday qon bilan bog'liq muammolar bo'lmaydigan bo'lsa, marhamat parapraktitni keyinchalik lechenasini qilsa bo'ladi. Lekin biz o'tkazib yuboradigan bo'lsak, bu narsaga bee'tibor bo'ladigan bo'lsak, ertaga yana aytganimdek, sizni hayotingizga xavf solib qo'yishi mumkin. Umumiy olganda sizlarga bermoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotim shu bilan iborat edi. Yaqinda bo'lgan случайni bir sizlar bilan o'rtoqlashib dedim. Ko'pchiligimiz kommentariyani o'qiyman, bee'tibor, ya'ni o'zi yorildi, o'zi chiqib ketadi, bir paydo bo'lib, bir yo'qolib turadi deydi. Albatta bu ko'pchilikda bu holat yaxshi o'tib ketayotgan bo'lishi mumkin, lekin o'sha 100 tadan bitta odamda shu yomon, ya'ni qon bilan bog'liq qanaqadir kasallik rivojlangan bo'lsa, bu albatta fojia. Aytib bo'lmaydiki, o'sha 100 tadan bittasi siz bo'lishingiz mumkin. Bu narsa ham demak fakt. Azizlar, o'zingizni va yaqinlarni ehtiyot qiling. Hech bir kasallikka bee'tibor bo'lmang. Chunki siz uchun arzimagan tuyulgan bir kasallik siz ertaga jiddiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha.